Assalomu alaykum muhtaram tinglovchilar. Shu kunlarda onlayn platformalar va veb-saytlarni foydalanuvchilarning huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun loyihasi xalq muhokamasidan o'tdi va regulation.uz saytida bu e'lon qilingan edi. Umuman olganda ushbu loyihada qanday yangiliklar bor? Internetdan foydalanishda huquqlarimizni bilamizmi? Voyaga yetmaganlar va bolalarning himoyasi qanday ta'minlanadi? Bugungi loyihamizda ana shu ular xususida fikrlashamiz. Buning uchun esa studiyamizga siyosiy fanlar bo'yicha falsafa doktori, dotsent Asrorbek Sattorovni taklif qilganmiz. Asrorbek, xush kelibsiz studiyamizga. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik. Endi mana suhbatimizni avvalda bir to'xtalsak yaxshi bo'lardi. Mana shu qonun loyihasining zarurati qanchalik bor edi bizda bugungi kunda? Albatta ushbu qonun soha yo'nalishida huquqiy tartibotni va huquqiy masalalarni yechib beradi. Onlayn platformalar hamda veb-saytlarda dan foydalanuvchilarni, demak, huquqiy asoslarini umuman olganda ta'minlab beradi. Qonunni ko'radigan bo'lsak, o'sha loyihasida qator moddalarda avvalo onlayn platforma egasi, veb-saytlardan foydalanuvchilar huquqlari, onlayn platformalar va veb-saytlarda yuritilgan, aytaylik, o'sha tashkilotga qo'yiladigan vazifalar. Umuman olganda O'zbekistonda, nafaqat O'zbekiston, butun dunyoda globallashuv jarayoni tezlashib boryapti. Mana ma'lumotlar aytadigan bo'lsak, 2010-2015-yillar orasida O'zbekistonda UzDomendagi saytlar yoki UzDomen platformalari sanoqli edi. Ya'ni platforma kam edi, lekin saytlar to'g'ri ko'p edi. Lekin oxirgi yillarda u 100 mingtadan oshib ketdi. Ya'ni UzDomendagi sayt va boshqa masalalar. Shu uchun ham aynan mana shu onlayn platformalar hamda veb-saytlardan foydalanuvchilarning huquqlari, ayniqsa shu onlayn platformani demak yaratadiganlarning huquqlari va onlayn platforma orqali har xil demak amalga oshirilayotgan kiber jinoyatlar va hokazolar jilovlash uchun juda kerak hisoblanadi va muhokamada ham juda ko'p takliflar, juda ko'p masalalar qo'yilgan va mana shu qonun bilan Vayner kim, mana shu qonun bilan YouTuber kim, mana shu qonun bilan aytaylik o'sha bitta juda ko'p masalalar bor, ya'ni o'sha onlayn platforma egalari boshqalari hammasiga demak blogger kimligi, huquqiy maqom berilyapti, huquqiy masala berilyapti. Ular nimani talqin qila oladi va nima huquqqa ega, nima majburiyati bor, hammasi mana shu demak qonun orqali tartibga solinayotganligini ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa bugun mana ijtimoiy tarmoqlardagi faoliyat va kontent yig'ish, o'sha kontentlarning faoliyati barchasi demak huquqiy jihatdan bitta demak tartibga solinyapti. Shu bilan birgalikda turli davlat organlariga ham bu orqali qator vazifalar berilganligini ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa mana bugun o'sha eng keng tarqalgan o'sha tizimni insonlar juda ko'p aytaylik vaqtini sarflayotgan bir tizimni tartiblab beradi hamda ma'lum bir ma'noda huquqiy asosini, normasini demak keltirib beradi. Siz internet tarmog'ida xuddi yana bir shunaqa bir voqea tarqaldi. Bu o'zimizning O'zbekistonda qaysidir viloyatda mana shunday bir voqea bo'lgan. Mana o'smir yoshdagi farzandidan telefonni olib qo'yganda onasi bilan urishib, onasini urdi hattoki-da. Mana shu narsalar ko'rildi. Bu juda ham bir achinarli-da. Mana shunaqa bir vaziyatlarni ko'rgandan keyin aytasizda, bu qonun kerak edi bizga, juda ham kerak edi. Biz to'g'ri bir xil insonlar aytishi mumkin, bu taqiqlash mumkin emas farzandlarni, bolalarni taqiqlash kerak emas deydi. Lekin mana shunday bir vaziyatlarni yuz bermasligi uchun, bir oxir oqibatlarga olib kelmasligi uchun ham baribir taqiqlash kerak. Taqiqlaganda ham men nazarimda qat'iy taqiqlash kerak. Va ota-onalarning ham zimmasiga mas'uliyat yuklanayotgani bu juda ham yaxshi. Albatta qonun bilan yuklanyapti. Qonunning ayrim shu normalarida ota-onaning javobgarligi, ota-ona o'zi voyaga yetgancha bo'lgan shu jinoyat ma'mur javobgarligi va hokazolarga ota-ona bo'ladi. Faqat qasddan odam o'ldirish 14 yoshdan boshlab bolani o'ziga qo'llanadi. Qolgan holatlarda u voyaga yetmagan bolani har qanday jinoyat uchun ota-ona javobgar bo'ladi va internetda qiladigan firibgarlik bo'ladimi, har xil lotereyalar orqali o'g'irlik bo'ladimi, har xil aytaylik, mana yoshlarimiz chiqyapti, shunaqa bilimi bor, lekin noqonuniy yo'l orqali boylik orttirish. Navoiy viloyatida mana yuz berdi shunaqa holat. U aytishlikmishda, lekin o'sha bitcoinlar orqali har xil birjalarda savdo qilib qanchadir yutibdi. Noqonuniy albatta, bularga albatta javobgarlik mavjud. Qonun bilan ham mana shu normalar mustahkamlanyapti. Endi internet madaniyati degan alohida demak o'sha bir dasturlar orqali bo'lish kerak va umuman olganda insonlarda, fuqarolarda ijtimoiy madaniyatiga aylanib bo'ldi bu internet madaniyati. Internetga kirgan fuqaro, shaxs avvalo
qalbida bir yaxshilik qilaman, yaxshi narsa ko'raman, niyatini xolis qilib yaxshilik orqali kirish, amal qilish kerak. Buni o'sha ota-ona boshidan shu tartibda demak o'rnatish kerak. Bolaga telefon berildimi, boshqa qilindimi? To'g'ri, hozir 3 yashar, 4 yashar, o'zimning ham mana bolalarim bor, 5 yashar. Endi uni boshqa mashg'ulot bilan band qilish orqali o'sha internetdan yoki telefondan cheklash mumkin. 5 yoshli bola yoki 6 yoshli bola u to'g'ri kontent yoki noto'g'ri kontent nimaligini bilmaydi. Bor narsani ko'raveradi. U pornografik bo'ladimi, o'sha kiberbullying bo'ladimi? Kiberbullyingni ham bir tushuntirib o'tishimiz kerak. Bullying o'zi o'sha g'ayritabiiy xatti-harakat. G'ayritabiiy xatti-harakat orqali bolani shunaqa tarbiyalab boradiki, bu kiberbullying hujumlari bola bora-bora hayotdan zerikadigan, hayotdan bir zavqlanmaydigan, bola qaysidir ma'noda befarq bo'ladigan, bir yoki jazavali shunaqa bo'lib ketadi. Odatda shunaqa holat bor. U bola sekin-sekin o'rganib keyin 3 yil 2 yil o'rgangan narsani qo'ldan tortib olsangiz, albatta har qanday uni eng yaqin bir narsasidan ayirayotgan bo'ladi. O'shaning uchun cheklab kamaytirib bu narsalarni yo'lga qo'yish kerak. Qo'limda bitta kitob bor. Shu kitobda demak internet tahdidlaridagi himoya. Oxirida test bor-da. Buni albatta tavsiya qilaman men o'sha bugun ota-onalarga, yosh ota-onalarga, bolalarga, maktab o'quvchilariga. Shu testda 20 talik test. Bugungi kunda o'zingiz ham mana shu testni yechish orqali necha foiz siz qaram bo'lib qoldingiz, necha foiz chiqib ketishingiz bor. Siz internet kasalligiga uchragan bo'ldingiz degan masalalar bor-da. Bitta holatda aytib beraman. Mana shu kitobda yozilgan belgiyalik bir ayol har kuni Facebookga o'xshagan o'sha tarmoqqa o'zini postlarini qo'yib borar ekanda. Postlarni qo'yish bugun ham ijtimoiy tarmoqda mana Instagramga kimdir qo'yadi, yulduzlar qayerga borsa rasmini qo'yadi, u podpiskalar bo'lsin deydi, har xil fikrlar yoziladi. Har doim u belgiyalik ayolni fikriga munosabat zo'r bo'lgan, klasslar bosilgan, tagiga kommentariyalar yozilgan. Lekin bitta bir kun qo'ygan o'sha o'ziga xos bir sharhini, o'zi hayoti haqida qo'ygan narsaga e'tibor bo'lmagan. 2 soat, 3 soat, 4 soat mobaynida bo'lmagandan keyin uji u nima bo'lgan, mendan bezishibdi degan ma'noda ruhiy kasal bo'lib, jinni bo'lib qolgan. Shunaqa holat, shunaqaga tushiradi bu ijtimoiy tarmoqlar va yuqorida biz o'sha muhokama qilayotgan qonun bilan bu himoya qilinyapti. Turli vazifalar qo'yilyapti, turli jinoyatlar oldini olish, ikkinchi tomondan agar u blogger bo'lsa, agar o'sha platformaning egasi bo'lsa, unga katta huquqlar ham berilyapti-da. Bularda hammasi demak tartibga solinib, o'sha tartib o'rnatilgan orqali ham tinchligimizga, ham o'sha oilalarda tinchlik va barkamol bo'lishiga xizmat qiladi. O'zi umuman olib qaraganda, o'sha suhbatimiz davomida aytganimizdek, bu internet tarmog'i foydalanaman, men yaxshilik tomonidan foydalanaman deganlar uchun katta imkoniyat. Lekin bir o'zi bilmagan holda bir mas'uliyatsizlik bilan yondashgan insonlar uchun yoki bo'lmasam qarovsiz qolgan deb bemalol ayta olaman. Mana shunday bir e'tibordan chetda qolgan bolalarni bir xohlagan paytda internetga kirib xohlagan narsasini ko'radigan bolalar uchun bu oxir oqibat zarar keltiradigan bir tarmoq. Endi mana shunday ekan, biz bu asosan mana shu imkoniyatlardan foydalanishga e'tibor qaratishimiz kerak. Masalan, deylik, o'sha ota-onalar ham faqat bolalarni internetga kirmasligi kerak deb cheklash ham noto'g'ri. Lekin o'shalar foydali kontentlarni ko'rish kerakligini endi ota-onalar o'rgatish kerak bo'ladi. O'zlari tanlab berish kerak bo'ladi. Bu degani ota-onalarning ham aynan bu boradagi savodxonligi, bu borada salohiyati bo'lishi kerak bo'ladi. Mana shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, Asrorbek, oxirgi so'zingiz, siz ota-onalarga nima degan bo'lardingiz? Qanaqa tavsiya berardingiz? Shu kitobni qilish qismida birinchi prezident Islom Karimovning fikrlari bor. Biz jahon axborot olami internet tizimini panjara qilib, to'sib, bolalarimizni, umuman olganda yoshlarimizni to'sib qo'ya olmaymiz. Bugun global olamda undan unumli foydalangan xalq yutmoqda deyilyapti. Ota-onalar ham marhamat, vaqtingiz bo'lsa, o'sha o'quv kurslariga, foydali kontent yaratadigan o'quv kurslariga 3 oy, 2 oy vaqt sarflab tashrif qiling va ertaga bu borada bolangizdan bu boradagi bilimda ortda qolib ketmaydi. Bola aqllilik qilish mumkin. Bu zo'r, unday, mana unday bo'ladi deydi. Ota-ona shuni bilib turib, aniqlab turib, albatta huquqiy asosini ham bilib turib, O'zbekistonda barcha imkoniyatlar bor bu sohani qo'llab-quvvatlashga. Ya'ni ota-onaning o'zi ham shu soha bilimini sekin egallasinda, nima xavf tug'diradi, nima foyda bolasini shu kurslarga berish orqali uni internetda behuda vaqtini sarflash emas, internetdan unumli foydalangan holda yuqorida aytganimdek milliard pul olib keladigan platforma yaratish kerak. Mana Instagram haqida ham qisqacha ma'lumot bor. Instagramni rus olimlari yaratishdi, qisqacha faoliyat yuritdi.
va Facebook asoschisi Mark Zuckerberg o'zi 1987-yil jahonning 5-milliarderi Facebook orqali bo'lganda u platforma yaratib. Instagram platformasini arzimagan mehnat ketgan platformani 1 milliard dollarga sotib oldi. 1 milliard dollar daromad keltiradi. Bu soha juda katta daromadning manbai hisoblanadi. Bolani o'qiting IT ga va bolani internet madaniyati orqali tarbiyalab va aytaylik o'zini demak iqtisodiy imkoniyatlari, o'zini demak moliyaviy imkoniyatini oshirish uchun xizmat qilishga bu tayyor. Bu endi aytaylik mayli to'g'ri o'sha texnologiyani o'qish kerak. Mana Toshkent axborot texnologiyalari bor, boshqa ta'lim dargohlari bor, uni ham o'qish kerak va buni qo'shimcha ravishda O'zbekistonda ta'lim dargohlarida bu imkoniyatlar bor. O'rgangan holda jahonda ilg'orlashayotgan yoshlardan bizning yoshlarimiz, bolalarimiz qolib ketmasligi kerak va ota-onalar ham zamonga moslashgan holda shularni o'rganadi va shu bilan birgalikda mana bunga o'xshagan kitoblarda o'qitinglar ota-onalar bolani internetdagi tahdiddan himoya. Bitta ma'lumotni aytaman. Odnoklassnikaga endi kirgan bitta ona 7 yil deganda farzand ko'rishadi. U farzand o'g'il bo'ladi. O'g'il 2 yoshmi 1 yoshga yetgan paytda mana shunda aytilgan hayotiy hikoya. Ona Odnoklassnikidagi do'stlari bilan ovora bo'lib vaqtini sarflab, behuda-da endi bu. U yoqdan gapirib, bu yoqdan gapirib, ijtimoiy tarmoqni ko'rib, bolasini shu hovli uydan tashqariga chiqib ketganini sezmay qoladi. Keyin 1-2 soat o'tib telefonni o'chiradi, bolasini izlab qoladi. Tashqariga chiqsa, hovuzchada bola ko'karib, cho'kib o'lib yotgan bo'ladi. Mana ijtimoiy tarmoq nimaga olib kelyapti? Men demoqchimanki, mayli foydalansin hamma, mayli zo'r Vayner bo'lsin, lekin foydali kontentni ko'paytirsak, jamiyat uchun ham, davlat uchun ham, qonun, huquq uchun ham biz juda katta foyda keltirgan bo'lamiz. Internet jurnalistikasi bugun O'zbekistonda rivojlangan. Shuni demak ijobiy tomonlama hal qilsak juda ko'p bo'ladi. Yana qaytaraman, shunday kitoblarni demak yoshlarga o'qitishimiz kerak. Bolalarni kitobga birinchi qiziqtirib, keyin internetga qiziqtirsangiz, hech qachon bola adashmaydi va shu huquqiy masalalarda ham doimiy to'g'ri demak qaror qabul qiladi. Asrorbek, sizga kelganingiz uchun rahmat, bergan ma'lumotingiz uchun tashakkur. Muhtaram tinglovchilar, bizni bugungi mehmonimiz siyosiy fanlar bo'yicha falsafa doktori, dotsent Asrorbek Sattorov bo'ldilar. Yana bir bor xush kelibsiz deymiz. Ushbu dasturni esa men Gulmira Otajonova olib bordim. Keyingi loyihalarda uchrashguncha xayr, omon bo'ling.